Bu qo'shnim Ulug'bek, qo'lidagi esa mahallada xizmat ko'rsatgan kosa. Oyim aytvordilar, ozgina yog'inglar bormi? Oying aytvordilar? Nima devordilar? Yo'q, bor. Voy, salom etmadilarmi? Yo'q. Voy, voy. Anaqa ba'zilar meva soladigan, mehmonlar kelib qoladi uyga. Anaqa tezroq bo'ling, sovqotib ketdim. Na, mevalari bilan. Anaqa. Keyin ikkita sabzi ham so'radilar, u ham bo'lsa berib turar ekansiz. Ha, yana norinchi, norin bor. Bor. Nima? Yana chiqdingmi? Amaki, mehmonlar turishadi-da. Xo'sh. O'shanga amam uylarga olib tashlamaymiz dedim. Ha? Amam uylarga olib tashlamaysizmi? Nima? Tushunmadim. Amam uylarga ham oyim rahmat aytaverdilar, o'shani aytib qo'yayotgan. Voy. Qo'shni olib tashlamaysizmi aka? Hozir. Anaqa oyim aytaverdilar, sizlar uyda ozgina o'ynab tursam maylimi? Oy aytordilar. Ana o'rtoqlarim ham kirsa maylimi? O'rtoqlaring? Ha. Very good. Voy, salom qani? Amaki, sizlar uyda o'rikli murabbo bormi? Bor. Nechta? Ko'p. Siznikidachi? Biznikida ham bor. Qulupnaylikchi. Bor u ham. Ana xolodilnikini ham bitta ko'rsam maylimi? Nimaga? Amaki, shakar bormi? Novvotam bor. Manga qo'l bera olasizmi? Olib bu yoqqa. Uyingda choy ichsang bo'lmaydimi? Mana kim yotadi amaki? Ma? Biz qachon yotamiz? Hali yotmoqchimisan san? Aniq basseynlarda suv bormi? Nimaga? Cho'milmoqchi edik. Ha, dushga kirib cho'millaring, hop, o'rtoqlaringni yig', choyxona qilaring mana shu yerda. Yig'inlaring, hop. Yo'q, bo'ldi, kerak emas, bo'ldi. Voy, nimaga? Tushundim man siz, bo'ldi. Endi oyim aytsalar ham chiqmayman. Ha, yo'q, unaqa qilma. Yo'q. Ketdi. Bahorkanga boramiz. Bahorkangida o'ynaymiz hammamiz. Ketdik. Hozir. Ha, Ulug'bek? Hech salom berishga o'rgata olmading senga. Sizga salom bermayman. Voy, O'tgan safar chunki men qaytib borgan o'rtoqlarim bilan birga. Ha, bu nima? Yur, kir. Oliy qo'lingiz bo'lmasa chiqmasdim, oyim osh chiqarib yubordi. Keyin ham qayerdalar? Oshxonada. Osh bo'shatib bersinlar. Ha. Anaqa sizlar toy osh qildinglarmi, choyxona osh qildinglarmi? Sen nima farqi bor? Men so'radim-da. No'xat soldinglarmi? Qushdilar, ani bo'g'irsa ham pishirdinglar. Bu ish qildiryapsiz bahonada. Yura qo'y, qarashyapsan. Boshqa qo'shnilar ham bor edi. Erasi ko'p qo'shni. Hop, hop, bo'la qol. Opoqi kosa bo'shab qolmadimi? E, qo'ling bilan ushurma hamma narsani. Aka, O, keyin osh ko'p qildinglar. Ko'pchilik taratamiz. Narigi mahallaga ham, Ha, orqa mahallaga 3 kun yeysizlarmi? 5 kun yeymiz. Ma, Ulug'bek, chiqqin, hop. Voy, xuddi shunaqa osh voy, Ma'mur akaning chiqaruvdilar. Yo'q, O'zinglar osh pishmadimi? yo'q endi. Sizlar ham oldi berdi qolsizlarmi? Oilaga salom de. Biz ham go'shtni almashtiramiz, bodring qo'yib berib yuboramiz. Ba, Ulug'bek, chiqqin. Hozir. Assalomu alaykum. Ulug'bek, yana sanmi? Kaminani o'zlari. Oy, nima derdilar yana? Oyim hech narsa demadilar. Nima olib chiqib beray? Hech narsa olib chiqib berishingiz kerak emas. Ha, Olib chiqib qo'yganman o'zim. olib chiqib qo'ygansan? Nima olib chiqib qo'yding? Eshigingiz tagida shunda gilam yuborib, gilam olib chiqib qo'ydim. Olib chiqishga olib chiqib qo'ysan, yubormassan-da. Yolishib olardim. Ha, Ishlan kerak bo'pti-da. Ana sizlar o'zinglar yuvasizlarmi, gilammi yo yudirasizlarmi? Yudiramiz. Men unda borib shvabr olib kelaman. Ha, Ulug'bek, ne yoqdan bu yoqqa o'tib yursan? Odam sal xijolat bo'lyapti-da. Xijolatdan bilasan hali sen. Ha. Opoqimga aytyapman, parashyut solib bersinlar. Bu parashyut ham solib berish kerakmi hali? Kirsovun ham berishingiz kerak hali. Voy, Ulug'bek, sekin sekin. Bu nimaga ko'pirmayapti? Parashyut solsang ko'piradi-da. Keyin endi boya aytgandim parashyut hali ham olib chiqilmadilar. Kirib ketira qol, o'zim yuvib qo'ya qolaman, ovora bo'lma qilsan. Hali siqishib yuborasiz, hop. Ha, hop, hop. Ulug'bek, chakras bizani uyga gilamlar yuboramiz bundan keyin. Yo'q, amaki bizdan vaqtimiz yo'q. Ha, nega qarasha olmaysan? Oyim aytgan joyga o'tib kelishimiz kerak biz. Voy, yuboringlar. Alo? Yo'q. Hozir. Ya, Ulug'bek, bormisan? Maktab boshlarni ko'rmaydigan bo'lib ketding. Ana kirish kerak bam. Nimaga banka yopasizlar? Narsa kerak bo'lmasa o'zi chiqmaydigan bo'lib qolding, ko'rinmaydigan bo'lib qolding. Qochib bering o'zi asalni chataver. Voy, qayoqqa, bu yoqqa? Ma, Ulug'bek, ishing bitdimi? Ana keyin amaki, ana misrokkan katta tishi bilanchi, bank yopadigan yana ham turinglar. Undan ko'ra tayyor ashib chiqib bera qolay o'zim. Yo, biz lecho o'qiyapmiz. Chu? Kapcho. Ulug'bek, yuvish kerak buni. Hamma vitamin po'chog'ida amaki. Yo'q, e? Mana shuncha anaqa nima qilasizlar, pomidor balg'ar Qishga yopamiz. Yozga kiysizlarmi? Ha, oying kutib qoldilar. Tur, Ulug'bek. Men har doim mana shunaqa qilsam haydaverasiz amaki. Chiqib turgan, hop. Agarchi mana shunaqa haydaversangiz, bankalar paq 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 etib otib tashlasa, Niyating qursin. Ha. Oyi. Nima? Man buni o'zbekchasi yo'q, o'qiy olmayapman. Hamma bilan barobar duo qilsang, og'zing yopiq bo'ladi. Hozir. Ha, Ulug'bek, tuzukmisan? Bormisan? Gapirmaysanmi? Nega? Nima degani u? Oyim aytdilar, ro'zador odam ko'p gapirmasligi kerak, yolg'on gapirmasligi kerak, odamlarning dilini og'ritmasligi kerak deb tushuntirib qo'yganlar menga. Ko'p gapirding hozir. O'zim turib ketgan. Nima ichib qo'yding o'zi? Домашний ishlayaptim, o'rtog'imga telefon qilib, ro'za tutganmi yo'qmi bilib olishim kerak bo'lyapti hozir. Hozir ishing tushmasa chiqmas ekansan-da o'zi, a? Mana shunaqa minnat qilisham, ro'zani ochib kelishiga olib keladi. Yo'q, e? Alo, ro'zangni ochib yubormadingmi, o'rtoq? Amaki, Ha? bilmasdan suv ichib hech narsa qilmayman. Sal uchga bo'lib tutsalaringdan bo'laveradi. Серьёзно? Ha? Qancha vaqt qoldi? 4 soatcha bor hali. O'rta обед qolsak ham bo'lar ekan, faqat hech kim ko'rish kerak emas ekan. Amaki, Ha? ko'ngil chiqsam hech narsa qilmas ekan. Voy, ro'za tutdingmi sen? Turing, nima qilib o'tiribsan? Ketdik. Voy! Qo'lasan bu. Hozir qolsang anaqangni qiynab qo'yasan, yig'lab kechqurun. Yig'lamayman. To'shdingmi? Ha, bo'pti, qovurindi. Yes! Abdurahmon aka. Abdurahmon aka. Yuring, yeb kelaylik. O'zi yeb qo'yaman hozir. Nimadan qo'rqasan, jinga? Voy, yeb kelaylik, turing, Abdurahmon aka. Qoching. Abdurahmon aka, qog'oz olib kelib bering, qog'oz olib bering. Ha, tinchlikmi? Ne yig'layapsan? Ha, bo'ldi, uxla, ertalab uyingga borib qo'yaman. Hozir uyingdagilar ham uxlayotgandir, kech bo'lib qoldi. Bo'pti, yot, uxla. Bo'pti. Ne yig'layapsan yana? Ichib ol. Dori olib beraymi? Uyga. Ha, tur, bo'p, tur, uyingga borib qo'yaman, yur. Yarim kechasi hech kim yo'q. Sen bilan ikkalamiz ketamiz uyingga. Ha? Erta yo'lga tushib yana olasizlar. Ha, yana bugungidek yig'laysanmi? Yo'q, yig'lamayman man. Yig'lamayman, yig'lamayman.